qoldi ekan. Axir ko'rsatuvimiz allaqachon boshlan bo'ldi-ku. Assalomu alaykum bolajonlar. Kutib qolmadingizmi? Bunday juda soz. Qayerda qoldi ekan? Madam. Qardoyim shunaqa kech qolib keldi. Voy! Pomidor, qayerlarda qolding? Haligi shaftolilar bilan qorvora o'ynadik. Maza qildik o'zi ham. Yaxshi, yaxshi. Kela qol endi bolajonlar bilan salomlashib olaylik. Har safar bir nimalarga chalib, salomlashish esdan chiqib qoladi. Hech bo'lmasa, bugun bolajonlar bilan o'z vaqtida salomlashaylik. Assalomu alaykum bizni intiqlik bilan kutayotgan bolajonlar. Assalomu alaykum hurmatli ota-onalar. Sizlarni ko'rib turganimizdan juda xursandmiz. Voy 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 yordam beringlar. Voy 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 yordam beringlar. Yordam beringlar. Bu yerda nima qilishyapti o'zi? Yordam beringlar. Salom, xush kelibsizlar, marhamat. Tezroq bizni yashiring. Nima bo'ldi? Kimdan yashirinyapsizlar? Bola qolsang kishi bizni mavlar ta'qib qilishmoqda. Ah, qo'rqmanglar. Bu yer xavfsiz. Bu yerda sizlarni maymunlar aslo topisha olmaydi, ha. Rostdanmi? Ha, ha. Rost. O'zi nega maymunlardan yashirinyapsizlar? Iye, hali shuni ham bilmaysanmi? Agar maymunlar banalarni tutib olishsa, ularni yeb qo'yishadi. Qo'rqma, g'azillashdim. Men bor ekanman. Sizlarga hech kim bas kela olmaydi. Gapni ham chaolasanda, pomidor. Ha, mayli, indamadim. Shu maymunlar nega banani yishar ekan, maza qilib piyozni paqqos yurishsa bo'lmaydimi? Nima, nima? Bugun g'azillaring bir ham ko'paydiki. Qapa bo'lma. Rostdan ham bananlar juda mazzalida. Ham foydali. Bizni tomosha qilib turgan bolalar ham bananni juda ham yaxshi ko'rishadi, to'g'rimi bolajonlar? Biz bananlar issiq o'lkalardan, janubiy, g'arbiy Osiyo hamda Afrika mamlakatlaridan kelganmiz. Bananlarning 470 dan ortiq turlari bor. Bizda kaliy va magniy miqdori juda ko'p. Biz odamlarni kayfiyatini ko'tarishda eng katta yordamchimiz. Ba'zi kasalliklarga hatto davomiz. Ana, shuncha ma'lumotga ega bo'ldik. Maymunlarga keladigan bo'lsak, ular juda ham yaxshi do'st chiqadi. Maymunlar juda ham quvnoq va mehribon bo'lishadi-da. Ular bilan tezda til topishib ketasizlar. Ha, albatta buni uddalaymiz. Endi bolajonlar bilan xayrlashsak ham bo'ladi. Chunki ularni uyqulari kelib qoldi. Aziz bolajonlar, yotishdan avval tishlaringizni tozalab, yuz-qo'llaringizni yuvib, o'rningizga kirib orom olinglar. Kelgusi dasturlarimiz ko'rishguncha. Xayr. Kelajagim porloq bo'lsin. Hayoting baxtga to'lsin. Sevimli insonlaring mudom yoningda bo'lsin. Xudoyim o'zi qo'llab, ezgulik sari yo'llab, beozor yo'llar bo'ylab, omad yo'ldoshing bo'lsin. Uxlab olam, jonim bolam, shirin tushlar ko'rgin sen. Uxlab olam, quvonchi, baxtli inson bo'lgin sen. Jon bolam, jonim bolam, sen umidim, ishonchim. Yo'llaring nurga to'lsin, quchog'ing gulga to'lsin. Rostgo'ylikni kasb qilgin, halollikni shart bilgin. Bobojonlaring kabi barchaga ibrat bo'lgin. Sinovlari bor, o'rganishdan qilmay or. Yaxshiga yaqin bo'lib, odob o'rgan bilim ol. Uxlab bolam, bolajonim, aqlli bilim donim. Orom olgin miriqib, tongda uyg'on tiniqib. Bolam,
canım balem, şirin tuşlar körgensin. Can balem, canım balem, bahtli insan bölgensin. İmanın kamil bolsun, yankinende bizler var. Ciger bandım, asisim, senge mihrim bolsun yar. Uxla bola, bola canım, ahirlik bilim dadım. Arama gemirgi, tankda uyvan tınıgı. Uxla bola, canım bola, şirin tuşlar körgensin. Can bola, canım bola, bahtli insan bolgensin.